Asabimni buzmang, meni asabim yomon, bo'lmaydi deyapman. Meni rashkim yomon. Uraman lekin. Ey! Bo'p qoldinglarmi? Sen jim o'tir. Aka, bo'lmaydi deyapman. Ayol hamshira kelsin. Aka, man bu sohada 9 yil o'qiganman. Ginekologiyada ham o'qiysanmi? Perot qilmoqchi bo'lganman, o'xshamaganda. O'ta rashkchi er. Bola qachon tug'ilar ekan? Bilmadim, doktorlarni haydayapsiz-ku. Rashkim yomon. To'rtta devorlar orasiga siqilib ketdim. Bolaga kislorod kerak. Ko'chaga qo'ymaysiz. Hech bo'lmasa balkonga chiqaylik. Bo'ldimi, kiramizmi? Shartmidi shu? Rashkim yomon meni. Ana odam qarayapti. Bo'ldi, kiramiz. Yur, yur, yur. Pastda birinchi etajda bitta sariq sochli odam yuribdi. Kim edi u? Man qayoqdan bilaman? Rashkim kelyapti. Bilib kelaman hozir. Men mahbus 726-qamoqxona darchasidan ma'yus boqaman. Maqsadga o't. Ey, uyimga ham jo'natmaysiz. Qarindoshlarimni, uydagilarimni sog'inib ketdim. To'g'ri aytasan. Seni ham qiynavordim. Rashkim yomonda. Mayli, uydagilaring ko'ra qol. Mayli dadang, ana onang o'tib ketdi, ko'rdingmi? Mani xolalaring yuribdi. Man bu odam tanima. Ana bola nima uchun senga qaragan? Kim edi u? Men nima uchun ko'rmaganman? Qayerga ketyapsan? Meni uyimda nima qilyapsan, ha? Ishladimmi oxiri? Meni rashkim yomon, nima qilyapsan? Ada, nima choy damling? Ada! Dada? Nafas olyapti. Cha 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 cha.